oshqozon qildirdizmi? Yo'q. Qornimdan ham oldirganim yo'q. Ora beradi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, rahmat. Uyim hali ham yangi yil, haqiqatdan ham mana. Ko'rsataman uyimni. Mana yangi yil narsalar turibdi hali. Olishga ham spets qilmaganman. Ey xudoyim. Kimgadir unaqa bo'lsang yoqmaydi, kimgadir bunaqa bo'lsang yoqmaydi, tavba qilam. To'g'ri, besh qo'l baravar emas, hammaga bir xil yoqavermaymiz. O'zimizga yoqsak bo'ldi, salom qilaman esa. Men qolganlar bilan ishim yo'q, o'zimni o'zim bilaman bo'ldi. Eriz bormi? Erim ham yo'q, yigitim ham yo'q. O'zimman, o'zim. O'zi bir haftadan keyin syomkaga ham chiqishim kerak. Endi bir haftadan keyin chiqa olmasam kerak, hali beri. Toshkentlimisiz, boshqa joylimisiz? U nima farqi bor? Hammamiz bitta, baribir nima farqi bor? Musulmonmiz, toshkentlik, qashqadaryolik, surxondaryolik, boshqada u narsa menimcha u ortiqcha g'alati savollamasmikin? Nima deb o'ylaysizlar? Hayotda qunoroqman, shaddodroq, inakda yig'loqroq. Qo'rqoq. Shu operatsiyaga kirish uchun 1 yil tayyorgarlik ko'rdim mana. Endi operatsiyaga kirib chiqdim mana. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mana men bugun uyimga chiqib oldim. Bir hafta deganda uyimga kelib oldim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Anjaliklar, assalomu alaykum. Salom. Salom, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Qalaysiz, opa, yaxshi. Yaxshimisiz? Ancha yaxshiman. O'zi kipriklarim yo'q meni. Mana. Makiyajda bo'yanganda chiqadi. Chinozliklar, salom. Irkutskdan salom, salom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Tabiiy chiroyli ekansiz. Rahmat. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Da, ancha yaxshiman. Salom, yaxshi bo'ldingizmi? Kosondan salom, salom. Namangandan salom, assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldingizmi? Rahmat. Xudoga shukr, sekin-sekin yaxshi bo'lyapman. Xudo xolasa 2 haftalardan keyin syomkalarga ham tushib ketaman. Nima operatsiya bo'ldingiz? Operatsiyani keyin aytaman, hozir emas. Lekin hali ham achchoqlarim bor-da, ketmayapti yuzimda. Bu oshqozonni kestirsa achchoq bo'lmaydi, lekin. Angrendan salom, assalomu alaykum. Menga juda yoqasiz, rahmat. Barchina opa. Assalomu alaykum. Qozog'iston nima deganlaringizni tushunmadim, lekin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum tojikistonliklar, assalomu alaykum. Xotiningiz chiroyli emasmilar, nima deganingiz bu? Har bir ayol kishi go'zal, chiroyli har doim. Ayniqsa tabiiy boshqacha. Bu yin effekti mana bor-da, effekti. Mana. Hali ham achchoqlarim bor. Ozgina achchoqlarim bor. Rossiyada Hafiz opa salom deb qo'yayim, muxlisingiz. Hafiz opa assalomu alaykum. Salom. Yo'q, oshqozonni operatsiya qildirmayman, uni oxiridan qo'rqaman. Amerikadan salom, assalomu alaykum. Nima bo'lishini bilmayman, lekin oxirda keyin nima bo'ladi? Nega xomushsiz? Xomush emasman. Ancha operatsiyadan keyin bir haftadan beri endi uyimga kelyapman. Shu payt kechim kelganim yo'q, svet yo'qligi uchun. Bugun keldim. Ozgina kuch yo'q. Endi. Xudo xolasa, sekin-sekin yig'lar. Mushuklarim, meni sog'inibdi mushukchalarim.
Mursularım sog'inib bechiralar anchana. Go'zalina bo'lib ketishdi bular. Mana har xil effektni qo'yib ko'rsatyapman sizlarga. Xudo. Tak. Zulya basitna qalesiz, rahmat, yaxshi, ustaraylaysiz, rahmat. Nilufar opa bilan janjal tugadi, bo'ldi, u tema yopildi. Oxiri bahayra bo'ldi. Rahmat. Ko'zlarimda shishlarim bor, hali yuzlarimda. Oyim yaxshilar, bugun xolam hajdan kelgandilar, umradan kelgandilar, hojona bo'lib o'shanga ketdilar ko'rgani. Men bora olmadim, chunki bora olmayman hali. Oyimlar ketishdi. Yana bir xolam hojona bo'lib qaytib keldilar. Elam nasib qilsa hammamizga. Xona sovuq, to'ri qomatingiz o'xshashdi, shuncha yaxshi ko'raman o'xshatsiz. Xursandman. Zo'la roli o'xshagan, yana roli o'ynaysizmi? Nasib xudo xolisda shunaqa rol bo'lsa, da. Qatta turasiz Yunusobodda. Efirni saqlanib qilmayman, chunki chiqachaman. Jasmin ketdi, xabaringiz bormi? Kim u Jasmin? Alloh shifo bersin, tezroq oyoqqa turing, qirolicha ko'rsatuvga. Yo'q, qirolicha ko'rsatuvni o'zining egasi bor bo'ldi, bo'ldi, u yerda Zuhra Soliyeva bor edilar endi. Men qaytib bo'y, gaz bormi? Gaz pastroq lekin. Alloh quvvat bersin, dardingizga shifo bersin. Oson qilsin, yuzingizda doim tabassum bo'lsin, qalbingizni o'rgatsin har bir qadamingiz xayrli barakatli bo'lsa. Rahmat kattakon. Oyingizga uzoq umr bersin, baxtli, taxtli qiz bo'ling. Ilohim aytganinglar kelsin. Sizni muxlisingizman, siz bilan rol o'ynamoqchiman, opa singil bo'lib inshaalloh nasib qilib qoladi. Samarqanddan Salomjon boydan. Juda ham yaxshi ko'raman. Buni tasvirlash juda qiyin. Rahmat. Tanimaysizmi? Qaysi Jasminni aytyapsiz? Tushunmayapman. Bora asl Jabborov kimni aytyapsiz? Nimaga qiziqasiz? Hobbingiz bormi? San'at sohasida hammasi qo'shiq aytishga deydi-ku. Ovoz o'zgardi, o'zgaradi-da, chunki operatsiyalardan kelgan ovozam o'zgaradi. Amerikadan salom, shahar sabzi qayerda turasiz? Shahar sabzi umuman turmayman. Men Toshkentda turaman. O'zi ota-onam Qarshidan. Toshkentda tug'ilgan bo'lsam, men shahar sabzini nima qilaman? Chilonzorda svet yo'q, suv, o'chgan gaz yo'q, hali ham yo'qmi? Voy toba, bizda lekin mana bir haftadan beri yo'q edi. Mana bugun keldi. Ushanchu, men bugun mehmonxonadan chiqib uyimga kelib oldim. Asli qayerlisiz? Ota-onam Qarshidan. Salom Jerushka, salom. Zo'la bosita roli hayotda olinganmi barchin opada? 1-2 yosh kichikroqqa turmushga chiqasizmi? Bibi Sora qalaysan jonim, yaxshimisan? Jonim assalomu alaykum. Tuzimisan, ahvollaring yaxshimi? 4 nima bo'ldi? Nega operatsiya bo'ldingiz? Oshqozon operatsiya qildirganim yo'q umuman. Qirolicha o'zi yaxshi bo'lardingiz hozirda Abdullah. Endi bilmadim. Mandan oldin o'zi Sardoraga olib borardilar qirolicha ko'rsatuvni. Kegan men bo'ldim, endi Zuhra Soliyeva bo'ldi. Xullas, bilmayman. Menga o'zi qiziqmas endi qirolicha ko'rsatuv. Assalomu alaykum, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Siz juda ham yaxshi ko'raman, rahmat.
turmushga chiqmaganmisiz? Yo'q. Yoshingiz nechida? 32da. Tojikiston kelmaysizmi? Nasib bo'lsa borib qolarman. Qoraqalpog'istonni sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Hali ham mehmonxonadamsiz? Yo'q, uyimga keldim. Mana mushuklarim yugurib-yugurib o'ynab-o'ynab yurishibdi mana. Chopib yurishdi hali. Hali ham mana uyimda archalar turibdi. Yolochkalar olmaganmiz. İzzat'ın premierasiga borgandan beri yok hammasi barcha. Ey xodoyim, dünyada barcha yerlarda makrijam bo'lgan opam, yaxshimi siz, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat. Shu makrlar menda jam bo'lmaganda. Ey xodoyim, haddisi yo'q, rahmat. Mening mushuklarim ham chopib yuribdi bugun. Assalomu alaykum, yaxshimi siz, rahmat. Ha, 3ta mushugim bor. Bitta yammas, 3ta. Uyum hali ham yangi yil, haqiqatdan ham mana. Ko'rsataman uyimni. Mana yangi yil narsalar turibdi hali. Olishga ham spets qilmaganman. Uyimda yangi yil narsalar turibdi. Bajila. Mana Bagira. Mana musog'im bu, musog'im bu, katta mushugim. O'sha mashhur kulgu bu. Rahmat. Qashqadaryoda yashaysizmi? Yo'q, Qashqadaryoda yashamaymiz, Toshkentda yashaymiz. Qashqadaryoda yashamaymiz. Uyimga chiqib oldim. Salom, rollari juda yoqadi. Ijodingizga omad, rahmat. Qalay tuzalib qoldingiz ular? Barchina yaxshimiz. Music qanday bo'lsa? Ming bir kecha serialida o'zingiz ovoz bering iltimos, boshqa qiz berishibdi sizga. Ha, yo'q, boshqa qiz ovoz beri. Ha, aytgancha nima ovoz beryaptidi? Nodira Shodmonova aktrisamiz, yaxshi anaqa beribdi, koftani rangi yarashtiram. Prost issiqqina yumshoqqina kofticha, ishonchim shuni kiyib olganman. Menga turmushga chiqasiz. Xona. Temur aka buzmang, ja buzishga ustamisiz primoylarni. Mushuklaringiz chiroyli ekan. Ha, mushuklarim chiroyli. Uyingizda treniravka qilarkansizmi? Ha, bu bigovoy olib qo'yganimga ancha bo'lgan, lekin vaqt yo'q. Onam yashilar. Tosh qatida yashaysiz, Yunusobodda. Musogun mana kichkina jam, mana kichkina musogun bor mana. Mana erkatoy, mana kichkina erkatoy bor. Erkatoy. Mana kichkina musogun, bu shuntakasi. Muslim, asabimga tegirmay, mana primoy qilsam. O uydagilar bizga siz nima deganingiz bu? Siz primoy efir qilsangiz ko'rasiz, men ham primoy efiringiz buzaman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xorazmdan sog'ayib ketding, tezroq Alloh shifo bersin. Men ham Qarshidan. Salom, qalaysiz? Yaxshi. Salbiy rolda o'ynaysiz nega? Bilmasam, kimdir ham o'sha salbiy rollarni ijro etish kerak-ku. Hamma ijobiy rol o'ynarsa, salbiy rollarni kim ijro etadi? O'shaning uchun ham anaqa salbiy rollar o'ynab turaman. Kim ko'proq berishadi? Bunani desam. Ey, ko'proq shunaqa salbiy rollar menga berishadi, nima qilayin endi? Havasim kelardi yoshligimda Jamila G'ofurovaga, Shodiya To'xtayevani rosa yaxshi ko'raman, sevaman deb ularni. O'shaning uchun ham salbiy rollar o'ynashni yaxshi ko'raman. Bilmayman, salbiy rolda o'ynasa ko'proq izlanish bo'ladi. Ijobiyda oson-da, yig'lab o'tirib, o'ldim, kuydim deyish osonroq, lekin mana bu salbiyda azob berish sal qiyinroq. Ovqatlandingizmi, o'shun qildingizmi? Yo'q, endi xudo xolasi.
Yana boshqa serial tushasizmi? Da, xudo xolasa. Ko'chaga chiqmoqchimisan? Zarin yaxshimi? Zarin bilan gaplashmadim. Assalomu alaykum, yaxshimi? Siz bilan qanday bog'lansam bo'ladi? Yozuring direktdan. Baladez rol zo'r hayotda unda bo'lmang. Yo'q, mana hayotda boshqa inson mushugingiz qayerdan olgansiz yoqimta ekan. Kichkina mushugimni hozir ko'rsatganimni baxt o'tsin operatorlari. Xurshid bilan hayot degan bolamiz bor edi, shularni uydagilar berib yuborishgan. Sovg'a qilib. O'qidim, Timur aka, uydagilarim u anaqa qilyapti, buzishadi deganingizda. Hayotda serioznimisiz? Kimga qanaqa vaziyatiga qarab turib. Assalomu alaykum, kelin Ohangaronga. Xudo xolisda nasib. Biz Tojikistonning muxlislari, rahmat. Tojikistonliklar rostda salom yo'llashadi, rahmat. Men uydaman, chiqmadim bugun. To'g'ri qilasan, uyda o'tir. Opa zilolig'inoma qatta bo'lmagan deysiz, nega bunday qilganini gapirib berolasizmi? Zilola opam bo'lmaganman. Prosta piar bu. Mashhurman, zo'r bu. Manda bor. Zo'rdan beraman. Mushuk nima? Anatomi ketgan soch uzun Nilo'ga o'xshab o'zgarib ketmang, doim o'z hurmatingizda bo'ling. Yo, Tomi ketgan Nilo deyishiz u noto'g'ri. Bu ham bir banda. Sal yetishmaydi shekilli, mayli endi. O'zlari biladilar, besh qo'l baravar emas, to'g'rimi? Hamma mana besh qo'limiz har xil hammasi. Endi men ulardek bo'lolmayman, ular mendek bo'lolmaydi, sizlar ulardek bo'lolmaysizlar. Biz sizlardek bo'lolmaymiz. Hamma o'zi biladi, o'zi uchun o'zi javob beradi, to'g'rimi? Salom, Samarqandda hayotda go'zal ekansiz, rahmat. Kattaqo'rg'ondan salom. Qashqadaryoga kelasizmi? Yo'q. Salom, sizni ashaddiy muxlisingizman, rahmat. Farg'onadan salom, Zulya Bositovna, assalomu alaykum. Ancha semirib ketibsiz. Chunki operatsiyadan chiqdim, bir hafta bo'ldi. Otyoklarim bor, hattoki qo'llarimda ham. O'shaning uchun semirganman. Uni ustiga 2 kilo vis yig'ishim kerak. Yana uyimga keldim. Tojikistondan alangali salom, men Tojikistonning muxlisi, sizdan juda yaxshi ko'raman. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Oy. Qandaysan? Primoyimni buzadigan Assalomu odamlar keladi, nuqul mana shunday. Bilmayman, ketaman. Gaplashdingmi? Kim bilan? Maptim bilan. Ha? Kim bilan? Arazlar qapıldı. Qanday aytirganmisan? Opamda shunday qilaman. Bo'pti, salomat. Uydagilarga bo'pti. Ana shunaqa ukam keldi. Dori darmonlarim berib ketyapti. Bibi Sarvar keldi, vodmincha. Prochaskasi kino uchunmidi yoki hayotda ham shunaqa, hayotda ham shunaqa. Baxt o'tsin, 3-chi mavsumi yo'q. Ko'chaga chiqmayapman. Chunki sovuq mumkin emas.
Gerçi sizin yaşı kurunca dizgavat edeyim, rahmet. Yok, baht otsun üçüncü mavsumu yok. Nege semirişiniz gerek, yenge rolez için yok, operasyon için semirişim gerek. İki kilo ves yığışım gerek, anam, mışıgın mı? Ne mi bu söz, hemen arsanım, buzup da şeydi de bu. Şimdi ki ya. Ketdi Sarvar. Dori darmonlarni tashlab ketdi. Yura olmayman ko'chaga. Yo, uyimga keldim. Bugun onajon tug'ilgan kunlari sizni fanatingiz bitta tabriklasangiz deganim ismlari Malikaxon. Malikaxon onajon, ikki dunyo saodatiga erishing. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim farzandlaringiz baxtiga doimo sog'salomat bo'ling. Mehr ila Zulya Basitimna. Xale siz rahmat, Alloh shifo bersin, rahmat. Sal turib keyin aytaman, bir ozgina vaqtlar o'tsin, nima operatsiya bo'lganimni. Ha, tushunaman. Salom barchina, pa, men siz Ashadir muxlisimman, mushuklaringiz yaxshimi? Yaxshi, mana shumta qatalarim yonimda. Sizga Zaynabdan salom. Jonim qalaysiz? Yaxshimisiz? Mana suntaqam bo'lman, erkak oyim bo'lman. Endi 3-chi mavsum yo'q, bo'lmaydi. Roma, qanday o'zi? Tuzalib ketdi. Onajoningiz bilan turasizmi yoki bitta oyim bilan birga turaman? Tuzalib ketdi, opajon, rahmat. Tezroq sog'ayib ketgan xol bo'ladi. Assalomu alaykum. Misyoraga salom deyings. Misyoraga salom. Uyingiz issiqmi? Issiq bo'yapti. Tinch ko'raman, nima gap? Chimkentdan salom. Opa gazini bosing, ishlangan rollaringizni yuz ishlayapsiz, bu talant. Rahmat. Nima bo'ldi opajon? Shohruh to'polon qilmang deng. Nega? Shohruh to'polon qilyaptimi o'g'lingiz? Oshga kelin, oilaviy osh yemoqdamiz, kelin Zulyaxon. Osh bo'lsa, yoqimli ishda, rahmat kattakon. Tuzalib ketdingiz. Zo'r gap, ijodingizga rahmat. Allah şifa versin, yaxshi ko'raman mushuklarni. Mavzuman mushuklarimni rosa yaxshi ko'raman. Doimo hurmatimdan siz rahmat kattakon. Qarshilaymisiz, men ham qarshidan. Allah şifa versin, rahmat. Angrendan salom. Men asal men chiqdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Uyimdaman. Uyimda keldim. Necha kundan beri, bir haftadan beri faqat mehmonxonalarda yashab yurdim. Endi esa mana uyimdaman. Bo'yanmasangiz xunuga kelsiz, sizga yoqmasa o'zimga yoqaman. Menga ko'p makyaj qilib yurish yoqmaydi. Makyaj va unaqa makyajlar emas, yengil makyaj qilaman. Unaqa makyajlari doddasini qilib tashlamayman. Oddiy tonalka, tush narsa surib qo'yaman. Faqat ozgina hozir matyoklarim bor ko'zlarimda. Mana Zulya Bositina kasal bo'lmay sizga yarashmaydi. Xudo xohlasa yana tez orada yaxshi bo'ladi. Zeynep mazalar yok iken de o da yaxşı mısınız? Rahmat, yaxşı. Ya man, anı o, bugün hemen ben size bağırdım. Makyaj çıkmasayız, boş kaçıp kalarken siz, yaş görünerken siz de işte.
O'zi mana bilganlar bilishadi, ko'p makiyaj qilib yurmayman hayotda. Mana shu fantamkani o'rab olib yuraveraman. Chunki rosa yaxshi ko'raman, ko'p syomkalarda makiyajda yuraverganimiz uchun yuzga ham bir anaqa bo'lishi kerak-ku. Nafas olib turish kerak-ku. O'shaning uchun ham bez makiyaj yurganim yaxshiroq hayotda, chunki o'zi serialda pudra qavat-qavat qo'yaverishadi, tonalkani ishlataverishadi. Nima qilaman uni hayotda ham ishlatib, to'g'rimi? Yuzimni tezda qaritib qo'yib, o'zi hayotda ham ko'raman, kamroq bo'yanish yaxshi ko'raman. O'zi bitta oddiy o'sha qizil pomadani o'zi qanchalik darajada anaqa o'zgartirish beradi menga. Operatsiyadan chiqqanim uchun nechinchi yil nima turmushga chiqmagansiz hali ham. Endi xudo xolisa turmushga chiqaman. Nasib bo'lsa, peshanaga yozilgan bo'lsa, baxt otsin davomi bormi, yo'q. Bilmadim, turmushga chiqish hali o'ylamadim, lekin nimagadir. Banisdan chiqqanman, uyimdaman. Shu hozir ketayotgan serialni vaqtini ko'proq qilsa bo'lmaydimi, odamni ichini yondirib opa. Endi u narsalarni men tushunmayman. To'g'ri, serialdagi narsalarni kanalga ular berishadi. Men faqat rolimni o'ynayman. Bo'ldi, pulimni olaman, ketaman. Qolgani bilan umuman ishim yo'q. Chunki umuman aralashmaymiz. Aktyor, aktrisa bunaqa narsasiga aralashishga haqqi yo'q. Rolini o'ynaydi, pulini oladi, ketadi. Peshanaga yozilgan bo'lsa, xudo xolisa turmushga chiqamiz. Assalomu alaykum barcha bolalarim, sizni juda yoqtiradi. Tabiiy go'zal ekansiz, rahmat. Grip bo'lganmiz barchani. Yo'q, operatsiya bo'ldim. O'shaning uchun ham holsizman. Zula rolini rosa qoyillatib o'ynagansiz, rahmat. O'zim ham Zula rolini rosa yaxshi ko'raman. To'g'risi, rolimni ko'pchilik yomon ko'rsa, men yaxshi ko'raman o'zim rollarimni, har bitta naqami. Shaharga bog'lanmasa kerak. Aktrisamisiz? Antiqa savol. Baxtovat serial aktyori sostavini ismlarini qayerdan olsam bo'ladi? Internetda yo'q ekan. Nega? Bor. O'zi o'ynaganlarni ko'rsangiz ham bo'ladi, men bilmayman endi. Rahmat. Maslahatim, biz makiyaj ko'rinmay. Xo'p. Ey xudoyim. Kimgadir unaqa bo'lsang yoqmaydi, kimgadir bunaqa bo'lsang yoqmaydi, tavba qilam. To'g'ri, besh qo'l baravar emas, hammaga bir xil yoqavermaymiz. O'zimizga yoqsak bo'ldi, salom qilam desa. Men qolganlar bilan ishim yo'q, o'zimni o'zim bilaman bo'ldi. Yoshingiz nechida? 32da. Salom, salom, salom. Zangiotadan salom. Assalomu alaykum. Ey, makiyaj bilan nima ishlar bor haqiqatdan ham. Betakrorsiz. Shu so'zni Insta o'qiganimizda bitta kursdoshimiz aytardi, Sardor aka degan. Sirojov Sardor aka betakror, betakrorim yaxshimisiz deb aytardi. Shamdan so'ray, qo'shig'ini joyini aytganmisiz? Ha. Bobonam tug'ilgan kunlari ismlari Gulsara, sizning muxlisingiz. Gulsara onajon, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Farzandlaringiz baxtiga doimo sog'-salomat bo'ling. Doimo yuzingizdagi tabassumingiz hamrohingiz bo'lib qolsin. Tug'ilgan kunlaringiz bilan. Yana serialga chiqasizmi, xudo xolasa? Ijodingizga omad zo'r ketyapti, rahmat. Oyim hozir xolamnikiga ketdilar. Bugun xolam ertalab umradan kelgandilar.
O'shanga xolamni ko'rgani ketdilar. Bugun hamma qarindoshlarimiz yig'ilishadi bitta mendan tashqari. Bolalaringiz bormi? 3ta mushugim bor. Nechinchi hisobi Umidjon ko'rim? Ko'rmak. Ko'rmayaptimi? Umidjonni o'zi yuribdi. Buning sizga yarashadi, ko'ring. Shohruh o'g'lim eshitib yugurib kelib ko'ribdi, bir qilib bir kulib bering. Yo, o'zimdan o'zim hozir kulib yura olmayman, xafa bo'lmaysizlar. Shabnam Suraya qo'shig'ini yaxshi aytgansiz, rahmat. Eriz bormi? Erim ham yo'q, yigitim ham yo'q. O'zimman, o'zim. Ana endi kul oldim bor. Ey xodoyim. Meni turmushga chiqishim bilan ham ertaga turmushga chiqsam, ertaga nega bola ko'rmayapsiz ham deb so'rayishlar ham mumkin, tavba qildim. Ay peshanaga yozilgani bo'ladi. Alloh aytgan kuni bo'ladi har doim hamma narsani Allohni aytgani bo'ladi. Andijonga kelin qo'y, yo'q, qo'y go'shtidan oshib ketdi. Rahmat. Bola demadim mushugim dedi. Da mushuklarim bor, bolalarim yo'q. Chunki erim ham, yigitim ham yo'q. Hammasi yolg'onchi bo'ladi. Rahmat kattakon. Ming bir kechada nega ovozingiz bermayapsiz? Ovoz sizga tushmayapti. Ovoz tushmayaptimi? Nega Nodra yaxshi ovoz beryapti, men bir eshitganimda. Men bora olmayman dublyajga, o'shaning uchun ham. O'zi bir haftadan keyin syomkaga ham chiqishim kerak. Endi bir haftadan keyin chiqa olmasam kerak, hali beri. Sog'ayib qoldingizmi barcha nafa? Rahmat. Qorlar bilan zerikmayapsizmi? Xayrli kech. Malikini ham o'qiyapman. Assalomu alaykum Qo'qondan. Salom opajonim, salom. Mushukni yaxshi ko'rasizmi? Barchin qalaysiz? Sog'ayib qoldingizmi? Allohga shukr, og'rimay opajon. To'g'ri yerga tegib erqot. Mushog'iga qaragandan ko'ra yaxshi yashayaptilar. Ey xodoy. Ey peshanaga yozilgani bo'ladi, Allohning aytgani bo'ladi, to'g'rimi? Er desam-da, nima u? Anaqami, olmamidi, olma pish og'zimga tushdiganda tushib qoladi. Pardos qilmasiz, tabiiy chiroyli, rahmat. Yangi serial tushibsizmi? Yana hamma ijro etgan rollarni boshqa kimdir ovoz berganmi sizga? Ha, yana bitta serialda ham o'ynayotgandim. O'tda Zilola G'ulomova menga ovoz beryaptilar. Tilsim degan serialga rol o'ynaganman Bobur Yo'ldoshev bilan. U yerda esa Zilola G'ulomova ovoz beryaptilar. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum Shahzoda akasi, charchamayapsizmi? To'ylarda, konsertlarda ijod bilan. Sizning ashaddiy muxlisingiz, rahmat. 12-chi bugun ming bir kechada. Odam tabiiy go'zal bo'lishi kerak deb qo'yinda to'ppa to'g'ri. Chiroyingiz hayotda shundaymi? Sochingiz hayotimda. Sochim xuddi shunaqa mana uzunlik ko'rinib turibdi. Zulya Bositina qalaysiz? Yaxshimisiz, rahmat. Yaxshi bo'lib qoldingiz, rahmat.
sevimli aktrisam, rahmat, kattakon. O'zingiz yaxshimisizlar? Sovuqlarda qiynalmasdan, charchamasdan yuribsizlarmi? Gaz bormi? Yo'q, gaz pas. Qizalog'im Zahro bonu tug'ilgan kuni tabriklab qo'ying. Zahro bonushkam, tug'ilgan kunlaring bilan jonim. Ota-onangni vaqtiga doimo sog'-salomat bo'lgin. Doimo malika qizcha bo'lib yurgin go'zalingam mana. Toshkentlimisiz, boshqa joylimisiz? U nima farqi bor? Hammamiz bitta, baribir nima farqi bor? Musulmonmiz, Toshkentlik, Qashqadaryolik, Surxondaryolik, boshqada u narsa menimcha u ortiqcha, g'alati savollamasmikin? Nima deb o'ylaysizlar? Ты молодец, особенно твоя роль. Спасибо большое. Iltimos, sizga hech kim ovoz bermasin. O'zingiz ovozi zo'rda. Boshqa odam ovoz bersa, xuddi boshqa odamga o'xshab qolasiz. Domda turasizmi, hovlida? Domda turaman. Grimni kuchi dahshat ekan-ku. Xarakteriz hayotda kinodagidek emasmi? Antiqa savollari. Masal uchun qanaqa hayotdagi rolimiz? Menimcha syomka jarayonlari paytini ham qo'yishgan, YouTube'ga ko'rgan bo'lsanglar, hayotda qunoroqman, shaddodroq, inakda yig'loqroq, qo'rqoq. Shu operatsiyaga kirish uchun 1 yil tayyorgarlik ko'rdim mana. Endi operatsiyaga kirib chiqdim. Mana Zula esa menga qarama-qarshi, boshqacha. Nima deb o'ylaysizlar? YouTube'larda bir g'alati narsalarni ko'rib qolamanda anu. Nima qalani ajratish shart emas deb o'ylayman. Bu Qashqadaryolik, bu anaqalik, bir ikkita narsalarni ko'rib qoldim. Hammamiz nima odammiz, ikkita ko'zimiz, bitta burnimiz bor. Qatli bo'lish shart emas, eng asosiysi qalbimiz toza bo'lsin bo'ldi. Jonli ovozda bir qo'shiq bo'lsin. Shu ahvolimda qo'shiq bo'lsinmi? Tug'ilgan yilingiz nechinchi yil? 90-yil. Qirg'izistondan salom barchaga. Sizni yengilik. Sizga yengilik. Nimadir deb tilada. Men qozoqcha unchalik tushunmayman, lekin qizim Sonya sizni ko'rib, voy ana Zulya bosetini deb xursand bo'ldi. Ketdi qizim o'lgan deb xafa bo'lib yurgandi-yu. Hamma bolachalar meni ko'rib, rosa anaqa o'lib qopti, mana tirik ekan deb ana qilishadi. Men qoyil qolaman, kichkina bolachalarimiz Zulyani ko'rganiga qoyil qolishim kerak ekan. Shu kichkina bolachalarni ko'ngildan joy egallasham, bu bitta baxt. Mehrlik, ya'ni o'sha bolachalarni ko'nglari rosa boshqacha bo'ladi. Ular mehribon, mehrli bo'lishadi-da. U jajjilarni ko'ngildan joy egallash har kimga emas, men bu narsadan juda ham xursandman, lekin qozoq emas, qirg'iz, qirg'izistonlik, uzr kechirasiz, tilingizni tushunmayman-da. Barchin opa, nega siz yomon rolda qatnashasiz? Erkaklarni aldaysiz, pulini olasiz. Bu savolni rejissyorga berish kerak. O'zi aslida ko'pchilik biladi, bu rolga mendan oldin boshqa aktrisa o'tgandi, lekin esa men o'zim shu rolga tasdiqlandim. Ikkinchi mavsum paytida ham meni o'rnimga boshqa aktrisalarni ham rosa olishga harakat qilishdi, lekin foydasi bo'lmadi. Bilmasam endi nega shunaqa rollarni berishadi. Menimcha salbiy rollar mendan chiqsa kerak-da ko'proq. Bari kimdir ham shunaqa rollarni o'ynab, o'shanaqa insonlarga dars bo'lish kerakmi deb o'ylayman. Bu real hayotda emas, bu u kinoda. O real hayotmas, kutupa turi, o real hayotmas.
serial boshqa narsa, hayot boshqa narsa. Men o'g'lim ham yaxshi ko'radi. Ishingizga omad, barchaga g'ofur va rahmat. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Kulishingiz yoqadi bizni. Hammaga rahmat. Qirg'izistondan privetствовас. Спасибо большое. Lekin O'zbekiston nomer 1 serial bo'ldi, to'ppa-to'g'ri. Vaqt o'tsa haqiqatan nomer 1 serial bo'ldi. Mana Jaloliddinni bilmayman, qanaqa botganini bu serialda. Lekin Turkiyada borib shu serialni olishdi, omadlarini bersin. Mana shu O'zbekistonda shu serial Vaqt o'tsin oldik, Allohga behisob shukr, har bitta insonni ko'nglidan joy egalladi. Seriallar ichida nomer 1 bo'ldi, bundan ham xursand bo'lish kerak. Allohga behisob shukr qilamiz. Biz chetga chiqmasdan shu yerda harakat qilsagan bo'larkan. Tatarmisiz? Yo'q, o'zbekman. Operatsiya bo'lganim uchun ovozim o'zgargan. Bitta deb bilasizlar qoyil, lekin ovozimni. Lekin kinoda roli zo'rda, makriz bilan ko'zingiz bilan rom etasiz az ekan. Kamol ekanmi? Papa zo'r gapirasiz, juda ham yoqadi, rahmat. Zo'liga o'xshamas. Xorazm nomat tilayman, rahmat kattakon. Serialni serial qilgan Barchin opa, rahmat. Yangi yo'ldan salom, salom. Mayli, charchamanglar. Endi esa men ham dori ichadigan vaqtlarim keldi. Bir ovqatlanib olib, yana aloqaga chiqaman, prime efirga. Hammani yaxshi ko'raman. Sog'liq tilayotgan barchaga kattakon rahmat. Sizlarni yaxshi ko'raman. Elnoza endi tugatganimda Elnoz kirib kelar ekanda. Assalomu alaykum, men Dubayda yashayman. Erim Pokiston fuqarosi. Daje shu o'ynagan rolingizni erimga tarjima qilib ber. U ham sizni rosa yaxshi ko'radi. Pokistonlikka qoyil lekin rahmat kattakon. Kamol aka, bratam. Yaxshi. Jilay udaychi, rahmat. Tuzalib keting, rahmat. Barcham tuzalib bo'lib qoldingizmi, rahmat. Ma'murotni o'rtog'im ishtixolik. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Mayli, charchamanglar, yana aloqaga chiqaman. Hammani yaxshi ko'raman.